Assalomu alaykum va rahmatulloh. Makka shahridagi eng katta Albayk tayyorlaydigan, ya'ni chicken tovuqlar tayyorlaydigan joylar. O'chir. Albayk mana shunday o'chib turadi Makkaniki, originali. Mana bu tarafda yosh bolalarni olib kelib o'ynatsa bo'ladi. Ya'ni taomlarni tayyorlatib mana bu joyda bolajonlarga sharoitlar bor bemalol. Mashalloh.